Qilaman, lekin vahima qilmaymiz. Ikki tarafdan uyni obyekti o'rab olinglar. Man krandan xo'jalik suvini ochib yoraman, u yerda o'chirib tashlaymiz, tamom. Xo'p bo'ladi. Uyni o'rab olinglar, tez tez ishlalaring. Shu payt kim telefon qildi? Hozir yomon so'kamanda kim bo'lsa ham odamku. Labay, dadajon. Xeyrasan kuchuk. Ishga mana пожар cha bo'lib o'shanga o'chirishga kelib. Sen kredit olgan ekansanmi? Bankdan menga qaynatib telefon qilyotibdi bular. Ha, u telefon qildi menga, to'laymiz. Birinchi krediting to'ladi, bizga problema kelmagan qildi, keyin ket ish pishing bo'lsa sani. E, Yo, kuchuk. dada, u gap oxirigacha eshitmaylar. Boshliq. Alanga avjiga usuni yoqqaningiz yo'q, biza kirib bilmayapmiz u yerga. Ha, sanlar alovda qo'l o'yladingmi? O'ra odamlar joni xavf ostiga. Bor, ana suvni tiqonman endi man. Bor dedim. Qara. Yana otam bo'lsa ham so'kaman, o'zi onasidan olib so'kaman. Qani. Onamlar-ku. Labay, onajon. Bacham, qayerasan? Alov o'chib Otam o'taman. beri давление si oshgan o'limga olishyotibdi. Sanga ota onadan ham shu aloving muhim a? Yo, man u kishiga tushib gapni men eshitmayman oxirigacha. Kran topaylik o'zi, kran. Aka, kran ko'rmasmi? Yana bir kran bo'lsa mana nima qilay? Yomon yonibdi. Ha, baqa yonibdi. Bizda bachalar ham ichkariga ikkitasi o'chirib yotibdi. Hech ham o'chirgani yo'q. Bittasi yiqilib qolgan, ikkinchisi uni qutqaraman deb o'tiribdi o'shara. Men bazo'r chiqib keldim. Yo'q. Hozir o'chiraman. O, man qarang, boya kredit temasi gapirdingiz, kredit qayerdan olasiz? Bankdan. U hal qilsak bo'lmaydimi? Bo'ladi, nima qilasiz? Yo'q, bu уже yonib yotibdi menimcha, bitta uy bo'lsa yo'ramanda. Sizga uy kerakmi? Hada. Yuring. Bas, boshingizni baloga qo'yib, nima qilasiz, kredit olib, ana man otamdan kuchukday har kun gap eshitaman, tinmay telefon qiladi. Og'ay, nima? Mana yangi O'zbekiston massiviga Baxt turar joy majmuasi qad ko'targan ikkita 9 etajlik tayyor dom. Xo'sh. Borasiz, tanlaysiz, o'ziga yoqqanini xohlasangiz naqdga, xohlasangiz bo'ylab to'lashga xarid qilasiz. Ana o'zi перегородка lar jarayoniga orqasidan deraza eshiklarni qurib, suvoqini qilib yoradi. Ana shunday joy. Mana oynaga qarasangiz, mana bog'chaga ko'z tushadi. Man o'zim ham shu yerdan olganman-da, zo'r uycha. Tanish bilish bo'lsa hal qilaylik. Ana pastdagi nomerlarga telefon qiling, закон ni gaplashasiz. Yo'q. Ha, man o'chirishga boray, bachalar nima qil? Ey, горит, горит! Yo'lla ular.